birgamiz, yaxshi kayfiyat sizlarga ulashamiz. MTV Zoom, not a dog of the bay. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, MTV Show dasturining navbatdagi soni milliy telekanalida. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizga xotirjamlik, tinchlik tilab qolamiz. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Mirsakerjon, sizga bitta savolim bor. Xo'sh, har doim ko'z o'ynaydasiz. Ha? Ko'zingiz og'rib ketmaydimi? Bir xillarda anu nima deydi? Ko'z og'riydigan odam ko'zoynak taqmaydi. Yetsam og'riydi, to'g'ri. Men taqib ko'ray, agar ko'zingiz sal yomonroq ko'radigan bo'lsa. Qulaymi? Qulay, juda ham qulay. Taqib ko'ring. Yaxshi, yarashdimi? Bo'ldi. Qani? Yoqdimi? Yoqdi, yaxshi. Zo'r. Yaxshi ko'rsatganlar. Ko'rsa bo'lar ekanlar. Yoqqan. Yaxshi, Ulug'bek. Yoqqan bo'lsa yaxshi. Doston aka, bitta narsa. E? Abdullajon kinosini ko'rganmisizlar? Chochini oldirtirsiz, yana o'sib qoveradi-yu. Nechta achki olib yurasiz yoningizda o'zi? Aytganman-ku. Hay. Kimgadir yoqib qoladigan bo'lsa, berib yuborishga odam tayyor bo'lib turish kerak. Bag'ri keng bo'lish kerak odam. Ha, bo'ldi, taqib turaveringmi demayman hozir? Turing, bemalol, u sizga, o'z-o'zingizga. Rahmat. Qarang, men yangi bitta pult yaratdim. Men dasturchiman deyman-ku har-ga. Ha? Yangi bitta pult ixtiro qildim. Pult? Pult. Dastur bu telefonga o'rnatib olasiz, mana qarang hozir. Barcha televizorlarni boshqarsa bo'ladi shundan. Qarang, hozir ovozini ko'taraman hammasini mana. Ko'ryapsizmi? Hozir ovoz balandlashib ketyapti hammasini mana. Yo'q. Sezdingizmi? Ishonmasangiz, ashula aytib ko'ring. Mana ashula aytib turingman, pasaytiraman ovozingizni. Ko'rib gul yuzingni bog'da banda. Mana bo'ldi, pasaydi mana. Mana pasaydi, bo'ldi. Eshitmayapman. Past eshitishyapti hozir. Pasaytirib qo'ydim. Xohlasangiz o'chirib ham qo'yaman hammasini televizorni. Yo'q, o'chirmayman. Ko'rsatuvni boshlaylik undan. Mana qarang, mana. Yo'qi, ne, nima kerak bor? Nima kerak bor bunaqa narsa? Yaxshi emas. O'zi aytyapman-ku, u nima yaxshi emas? Men bunga mehnat qilaman. Yo'q, masa indamang. Xullas, MTV show boshladik, marhamat. Demak, birinchi bo'lib shovshuvli xabardan boshlaymiz. Qani bir shovshuvli xabarlardan bo'lsin? Alisher Uzoqov haqida. Alisher Uzoqov haqida? Alisher Uzoqov haqida. Xo'sh, nima qildi Alisher Uzoqov? Aktyor, rejissyor Alisher Uzoqov. Rejissyor jurnalistlardan biri intervyu olgan ekan, kimligini aytmaymiz, chunki oqibat yaxshi bo'lmasligi mumkin. Demak, Alisher Uzoqov so'zlariga qaraganda, o'tgan yili haydovchilik guvohnomasini olganman. Bu hozir sitata, iqtibos Alisher Uzoqovdan. O'tgan yili haydovchilik guvohnomasini olganman. Shu vaqt mobaynida bir marta qoida buzib jarima to'ladim. 10 yil davomida haydovchilik guvohnomasiz mashina boshqarganman. Ye. Zo'ra topibdi-yu unda. 10 yil. Qanaqasiga? Qanaqasiga? Davom etamiz. Demak, mana gaplarim emas, Alisher Uzoqovning intervyudagi gaplari. Ungacha yo'l patrul xizmati xodimlari to'xtatib, yaxshi ko'rgani bois doim qo'yib yuborishgan. Chatovdi-yu. Yaxshi ko'rgani bois, ko'rdingizmi? Bu ma'lumotni bekorga o'qidingiz endi. Yo'q, bu hazil ham bo'lishi mumkin. Bu san'atkorlarning endi qattiqroq dan xodimlari tekshirishiga sabab bo'ladi. Yo'q, boshqa tomondan agar olib qaraydigan bo'lsak, Alisher Uzoqov buni hazillashib aytgan bo'lishi ham mumkin. Endi hazillashganmikan? Endi buni tekshirib ko'rishimiz kerak. Qanday qilib? Yo'lda to'xtatamiz. Endi 1 yil oldin olganda endi bu ham guvohnomasi. Mana siz necha marta guvohnomasiz ko'chaga chiqqansiz? Men guvohnomasiz ko'chaga chiqmaganman. Umuman. Biror marta ham guvohnomam ko'chada qolib ketmagan. O't-botda qolib ketmagan. Bundan tashqari yana million jamoasi ham yo'l patrul xizmat xodimlaridan anchagina nolib qolishdi oxirgi paytlarda. Endi o'zlari ham azginagina hazil qilib qo'yishgandan keyin, konsertdagi hazillardan keyin ko'rgan xodimlar to'xtatib tekshirishatgan ekan. Endi lekin hazilni baribir tushunish kerak. Tushunish kerak hazilni. Hammasi hazil sifatida aytilgan. Uni ko'ngilga yaqin olib xafa bo'lish hojati yo'q. Balki Alisher Uzoqov ham hozir qaysidir jurnalistni
qiziqtirish uchun. Hozir shunaqa narsa bo'lgan, bilasizmi? Ozginagina narsani olishadi, qiziqtirib, odamlar o'qisin deb bo'rttirib yozishadi. Mana hozir men mana shu maqolani sarlavhasi bilasizmi qanaqa? Qanaqa? Alisher Uzoqov 10 yil qoida buzganini tan oldi. Ana. Ko'rdingizmi? Bo'rttirib yozishadi, bo'rttirib. Misol uchun siz agar yangi qo'shiq yozsangiz, Doston Ubaydullayev yangi ashula yozdi deb yozsa, hech kim o'qimaydi u maqolani. Agar Doston Ubaydullayevga nima bo'ldi deb boshlansa, shunaqa. Ey, nima bo'pti? Yangi ashula chiqardi, ha? Bo'ldi. Ko'rdingizmi? Yomon xabar tez tarqaladi-da. Shuning uchun yana bitta yaxshi xabar o'qish uchun 1 soatlab men internetga ulashimga to'g'ri keldi. Demak, navbatdagi xush xabar. O'zbekistonda ixtirochi ayollar uyushmasi tashkil etiladi. Ixtirochi ayollar uyushmasi. O'zbekistonda ixtirochi ayollar uyushmasi tashkil etildi. Nimani ixtiro qilishar ekan endi? Agar ayollar nimani ixtiro qilsa ham ixtirochi ayollar uyushmasi bor. Ayollarimiz juda ham iste'dodli ixtirolar qilishyapti, demak. Bilasizmi nimaga bizning xabarimiz yo'q ayollarimiz qilayotgan ixtirolardan? Nimaga? Chunki shu paytgacha ularning uyushmasi yo'q edi. Uyushmasi yo'q edi. Endi uyushmasi paydo bo'ldi. Demak, biz ixtirolardan shundan xabar topamiz. Xabar topamiz. Biz shundan xabar qo'mita, xo'sh, demak, men to'liq o'qib beraman hozir. O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasining oldida turgan muhim maqsad va vazifalarni samarali tashkil etish maqsadida qo'mita va hududiy bo'limlari qoshida O'zbekiston ixtirochi ayollar uyushmasi tashkil etildi. Bu haqda O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi axborot xizmati xabar bermoqda. Agar siz ixtirochi bo'lsangiz va agar siz ayol bo'lsangiz murojaat qiling, sizga yordam berishadi. Doston aka, agar siz nimadir o'ylab topgan bo'lsangiz, kenayimga bersangiz, olib borib ro'yxatdan o'tkazib qo'yadilar. Bo'ldi, bo'ladi. O'zingiz olib boramiz. Nimaga erkak yigitlar qo'mitasi yo'q bizda? Endi erkaklardan juda ham ko'p ixtirolar chiqqanligi uchun menimcha endi erkak erkakda baribir. Ularga qo'mita kerak emas. Ularga qo'mita kerak emas. Ular ixtiro qilsa o'zi ko'rsataveradi hammaga. Demak, bu ikkinchi yaxshi xushxabarimiz. Ana endi xushxabarlar qatorini to'xtatib, kichkinagina maslahatga o'tamiz. Sentyabr oyi maktab mavsumi boshlandi. Kimnidir farzandlari balki 1-sinfga chiqqan bo'lishi mumkin, boshqalari maktabga qaytishdi. Shu munosabat bilan ajoyib bir maqola chiqibdi. Maktab o'quvchilari maktabdan qaytgandan keyin dars qilish kerakmi yoki multfilm ko'rish kerakmi degan. Bu bolalarni bandligini to'g'ri ta'minlash maqsadida yozilgan maqola. Unga ko'ra, agar bolangiz 5-sinfgacha bo'lsa, ya'ni 1-sinfdan 5-sinfgacha 1, 2, 3, 4 sinflarda o'qisa, maktabdan qaytgandan keyin albatta 1 soat uxlab, dam olib, undan keyin yana 1-2 soat o'ynab, keyingina dars qilishga o'tirish kerak ekan. Bo'lmasa miyasi charchab, yaxshi qabul qila olmas ekan. Tushunarli. Miya faoliyatini yaxshilash uchun ozgina dam olish kerak farzand. Xuddi shunaqa. Undan keyin 5-sinfdan oshgandan keyin esa uxlashga vaqt yo'q, fanlar ko'paygan, uyga vazifalar ham ko'paygan va ota-onalari 5-sinfdan keyingina yordam berishlari kerak ekan ularga. Chuqur yordam berishga to'g'ri kelar ekan. Ungacha agar o'z yordam so'rasa, yordam bering. Xullas gap nima haqida? Agar maktabdan qaytgandan keyin multfilm ko'raman desa, ko'rsin, keyin darsini qilaversa ham bo'lar ekan. Shuni aytmoqchimiz faqat. Juda ham yaxshi. Bu yosh bolalar haqidagi xabar bekorga emas, chunki bugun MTV Show dasturida ikkita mehmon kutilyapti va ulardan biri aynan kerak paytda kerak narsalar bilan shug'ullangan juda ham iste'dodli yigit. Ming marta gapirgandan bir marta ko'rgan afzal. Demak, Rossiya telekanali hayratlanarli odamlar loyihasidan parcha. Marhamat. Aziz teletomoshabinlar, kutib oling. Uspenskiy nomidagi maktabning 5-sinf o'quvchisi Asadbek Ayubjonov. Marhamat. Marhamat, Asadbek. Asadbek, xush kelibsiz, marhamat. Birinchi marta MTV Showda choy emas, biz qaynagan suv beryapmiz yoki sutmi? Yo'q, qaynagan suv. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Tabriklaymiz. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Zo'r. Ismingizni ayting. Nechinchi sinfdasiz? Uspenskiyda 5-sinfdasiz. Uspenskiyda 5-sinfda o'qiyman.
Uspenskiy faqat musiqa maktabimi yoki o'rta ta'limni ham o'sha yerda o'rgatadi? O'rta ta'limni ham, musiqani ham o'sha yerda. Hammasi faqat musiqa chuqurlashtirib o'rgatiladi, to'g'rimi? Qanaqa qilib siz dirijor bo'lib qoldingiz? Yoki nimadir chalarmidingiz oldin yoki o'zingiz menga tayyor qilib beringlar dedingizmi? Birinchi sinfligimda o'z birinchi skripka yo'nalishda ketayotdim. Keyin yana qo'shimcha o'qituvchiga borib boshladim. Galerashidini. Ular meni yozgi ta'tilda Vladimir Borisovich Nemirov o'qituvchimni oldiga olib bordilar. Va Vladimir Borisovich 2-ta, 3-ta, 4-ta darslardan keyin men bu bola bilan shug'ullanaman dedilar. Ular nimadan dars berardi sizga? Dirijorlikdan. Dirijorlikdan, ha? Demak, siz qanaqadir o'zingizdan belgi chiqargansiz-da, demak, dirijorlikka qiziqishingiz borligini. Qanaqa siz o'zingiz aytdingizmi kelib, opa, bo'ldi, men skripka chalmayman, endi dirijor bo'laman. Yo'q, hozir ham skripka chalishim kerak. 2-ta specialistim bor skripka bilan. 2-ta mutaxassislik bo'yicha skripka ham chalasiz. Demak, agar orkestr bo'lmasa, o'zingiz ham chalib o'tira olasiz bemalol. Bemalol, hech kim kerak emas. Yo'q. O'zingiz dirijorsiz ham chala olasizmi bir o'zingiz? Bir o'zi odam chala oladi dirijorsiz. Ko'pchilik chala olmaydi. Tan olish biroz uyatlik-ku, lekin hozirgacha bilmayman, dirijorning vazifasi aynan nimadan iboratligini tushuntirib bering bizga. Nima qilish kerak dirijor? Dirijor muzikani qanday his qilsa, o'shanday o'shani qo'li bilan ko'rsatib bera olishi kerak. Yuzidagi mimikani ko'rsatib, muzikani yuziga musiqa qanaqa bo'lsa, yuzi ham shunaqa bo'lishi kerak. Ha, sizning yuzingizga ham qarab turadi, ha? Ha, yuzimga ham qarab turadi. Avtaklarimga ham qarab turadi. Avtak bu nafas olish. Ha, unga ham qaraydi. Ha. Masalan, qattiq musiqa bo'lsa, qilaman, uzi bilinar. A, sekin musiqa bo'lsa, nafas olmay turasizmi? Yo'q, unda ham qattiq nafas olish bor, yumshoq nafas. Demak, qaray, qanaqa mas'uliyatli ish ekan. Nafas olishingizgacha kuzatib turadi hamma. Men o'ylab, ularda hammasini oldida nota bor, lekin orkestrantlar ko'zini yarmi notada bo'ladi, yarmi menga qarab turadi. Bunda ikki tomonga qarab turadi, bitta ko'z notada, bitta ko'z dirijorda. Deb qiyin ekan orkestrda chalish, lekin deb qiyin ekan. Hozir har bir nafas olishimgacha qaraydi, deyapsiz-da orkestrdagilar. Lekin qarangan endi Doston aka, boyagi mayli. Boyagi ham ajoyib yutuq, 2 marta virtuozi Moskvada dirijorlik qilish, 8 yosh, 10 yoshda, u ham kichkina yutuq emas, lekin undan tashqari yana u yagona yutuq emas. 8 yoshida Rossiya mudofaa vazirligining simfonik orkestriga, 90 kishilik simfonik orkestriga xayriya konsertida dirijorlik qilgan deb yozib qo'yibsiz sizlar. 90 kishi. 8 yosh bolasiz. Maktabda she'r so'rasa doskaga chiqib she'r aytgani uyalasizmi, qo'rqasizmi? Yo'q. Yo'g'a. Men qo'rqardim 8 yoshimda. 90 kishiga nafas olishingizgacha qarab turib, qarang, siz o'zingiz ichingizdan nima o'tadi o'sha paytda? 90 ta o'z ishini ustasi o'tiribdi. Har bir aloqa. Dirijorlik qilayotganimda ichimda bayram bo'ladi. Qanaqa bayram bo'ladi ichingizda, voy, zo'r. Yo'q, o'zim xursand bo'lib ketaman. Shunday musiqalarga dirijorlik qilayotgan. Musiqa ichingizdan jo'shib chiqadi, demak-a? Jo'shib chiqadi. Ko'pincha ko'rsangiz, dirijorlar ko'zini yumib olib ishlab ketadi-yu. Kirib ketadi o'zining ichki dunyosiga, demak, musiqaga. Men qaramaysiz, 90 ta odam sizga qaraydi, siz 90 ta odamga qaramaysiz, demak. Nimaga qarayman? Kimdirga ko'rsatish kerak bo'lsa, ularga qarayman, bularga qarayman. Yo, o'sha 90 ta odamga qaraganingizda ichingizdan qo'rquv, hayajon paydo bo'lmaydimi, deyaptilar. Orkestrda oldiga chiqqunimcha hayajon bo'ladi. Ular to'g'ri chalish kerak, men to'g'ri ko'rsatishim kerak. Shunda ham hayajon o'zi tomonidan emas, ular ish qilib to'g'ri chalsin deb hayajon ko'ryapsizmi? Yo'q, o'zim ham to'g'ri ko'rsatishim uchun hayajon qilaman. Ustozimga yoqish uchun hayajonlik qilaman. Orkestrga chiqqanimdan keyin esa musiqa bilan birga bo'lib, o'zi hayajon yo'qoladi. Birinchi marta katta sahnada orkestr bilan necha yoshingizda ijro qilgansiz? Birinchi sinfda oxirida 7 yoshimda. 7 yosh. Bir oydan keyin 8ga to'lgan. Qachongacha bir oydan keyin 8-sinchi sinfga 8 yoshga to'lgani ham esda, ko'rasiz? Kunma-kun yozib boryapsizmi? Har bitta chiqqaningizda siz? Yo, eslab qolaman. Eslab qolasiz. Qaysi teatrda bo'lgan yoki zalda? Konservatoriyaning katta zalida. Men u yerda Karl Orff, Carmina Burana'ning 15-inchi qismiga dirijorlik qilganman. Orkestr? Orkestr simfonik. Simfonik orkestr, o'zimiz simfonik orkestrimiz mana. Ular kim bu bola deyishmagan? Simfonik orkestr. Talabalar simfonik orkestr bilan kim bu bola deyishmaganmi sizni ko'rib? Boshida shunaqa bo'lgan. Shunaqa bo'lgan-a?
Xo'p, mayli, bu mayli, birorta kattaroq kelsa kerak deb o'ylashgan, birinchi ko'rganda. Yo'q. Oyog'ingizga nimadir qo'yisharmidi? Ha, qo'yishadi. Balandroq deb turishingiz uchun, bo'lmasa ko'rinmay qoladi bunda turib. Bu tomosha qilib chalmaydi-ku? Doston aka, qarang, birinchi sinf bola. Ko'rsatib tursa, santoqda sanchaldi. Dahshat. Endi repetitsiya ham qilasiz sizlar baribir bu narsani. Yo. Xo'p, endi Asadbek, mana mana shu repetitsiya haqida gap ochilganda, shu repetitsiyani so'ramoqchiman. Har doim ham masalan, konsert dasturlariga bordingiz. Rossiyada misol uchun 90 kishilik, 80 kishilik orkestrlar bilan birga dirijorlik qildingiz. Masalan, endigi kunda, masalan, hozir dars paytlarida yoki uyda mashq qilingan paytda dirijorlar qanaqa mashq qiladi? Har doim ham 90 ta, 80 ta odamni yig'ib kelish qiyin masala-ku? Yo'q. Shuni so'ramoqchi edim. O'zingizga o'zingiz qilasizmi yoki uyda qanaqadir musiqani qo'yib turib, o'shan bilan birga shug'ullanasizmi? Yo'q, qo'shnilarni yig'ib olasizmi? Yoki qo'shnilar yig'iladimi mahalla ko'yi, chaqirasizmi, nima qilasiz? Dirijorlarning hammasida, hamma kuyda dirijorda boshqacharoq notasi bo'ladi, partitura deyiladi. U yerda butun orkestrda notasi bo'ladi. Uni ham tushunish juda ham qiyin. Va birinchi musiqa bilan tanishib olaman, eshitaman, qayerda nima bo'ladi. Keyin partiturani ochib, o'shan bilan shug'ullanaman. I shug'ullanayotganda ham orkestrda turganday bor kuchimni bermasdan, bermaymanda kalam bilan ishlayman. Ha, demak siz o'tirib, miyangizda aylantirib turasiz, mashq qilasiz. Keyin ana dirijorga osonroq bo'lishi uchun dirijorlik qilayotganda hech narsa esdan chiqib ketmasligi uchun partiturada yoziladi, mana unga katta qilib mana unga ko'rsatish kerak deb. Ha, nima ko'rsatish kerak, kimga ko'rsatish yoziladi hammasi. Shuning uchun faqat dirijor varoqlab turar ekanda, keyin sam varoqlaydi deydi, keyin qolganlar varoqlaydi. Lekin men juda ham ko'p partitura bilan shug'ullanganim uchun yoddan qilaman. Yoddan. Hozir hammasini yoddan bajarasiz. Ha. Uyda o'tirib bir o'zingiz mana shu harakatlarni qilib o'tiradigan paytingiz bo'ladimi? Ha, bo'ladi. O'shani hozir ko'rsatib bera olasizmi hozir shu studiyada? Mana tasavvur qiling, siz xonangizda repetitsiya qilib turibsiz-da, biz taqillatmasdan kirib qoldik. Qani, nima ko'rgan bo'lardik hozir? Hozirmi? Men bunda qilib o'tirganim ko'rgan. Qanaqa qilib, qani ko'rsating, bizga qiziqdi endi. Endi nota kerak. Xo'p, o'zingiz aytasiz, men yerda qaytaraman. Xohlagan notangizni tanlang. O'zingiz eng yaxshi ko'rganingizni. Bizga bir 10 sekundcha ko'rsating, repetitsiya jarayonini. Qisqagina. Istalgan qismingizni tanlang notangizni. Mana misol uchun, Rossiya kanalida chalganingiz bor-a? O'shani boshidan 10 sekund qismini repetitsiyasi. Boshidan? Hoz. Uyda repetitsiya qilgan paytingiz. Ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Menga bu yana yoqdi. Aslida esa sahnada. Ha, sahnada bor energiyani berib, hamma ko'rishi uchun o'zi musiqaga kirishib ketib qilinadi albatta. Lekin menga boshqa tomondan yoqqani, agar pianino chalishga bersangiz bolangizni, boshqa musiqa asboblarini chalishga bersangiz, qo'shnilar biroz norozilik qilishi mumkin-da. Ha, lekin buni repetitsiyasi yaxshi ekan. Ovoz chiqmaydi. Yaxshi ekan. Ovoz chiqmaydi, mashq qiladi. Lekin men skripkada uyga chalganimda ham qo'shnilarga yoqadi. Qo'shni, yoqadigan darajagacha olib kelgansiz-da. Endi men chalsam hozircha uydagilarga ham yoqmaydi. Qo'shnilar ko'chib ketgan bo'lardi. Ha, qo'shnilar ko'chib ketgan bo'ladi. Ana endi siz bilan kichkinagina konkursimiz bor. Qanaqa? Bu hozir siz bilan gaplashganimizda dirijor musiqani his qilib, umuman ko'zini yumib olib ham cho'ng'ib ketishi mumkin dedingiz-a? Xuddi shu narsani hozir sizda tekshirib ko'ramiz. Faqat bizda orkestr yo'q, boshqa usul bilan. Mana. Hozir tushuntirib beraman, marhamat. Aziz yurtdoshlar, endigina siz bizga ulangan bo'lsangiz, siz MTV show ko'rsatuvini ko'rib boryapsiz. Hozir esa biz mana Asadbek MTV bilan show dasturini markazida Asadbekni taklif qildik, Mirshakar bilan ikkalovligi. Hozir kim chiroyli chizadi nomli o'yinimizni o'ynaymiz. Mana bu bilan ko'zlaringizni yopib olasiz. Xo'sh. Demak, Asadbek, hozir sizga tushuntirib aytdim-a, ko'z yumib olib, musiqaga sho'ng'ib ketishi mumkin. Odam ichidan jo'sh chiqayotgan narsalarni qanchalik his qila oladi. Shuni tekshirib ko'ramiz hozir. Biz taqamiz. Ochish kerak, nima his qilasiz? Ikkalamiz taqamiz buni. Men aytib turaman. O'sha predmetlarni ichingizda nima o'ylasangiz, qanaqa qilib kim chiroyli chizib bersa, o'sha yutadi. Juda ham oddiy. Taqasiz, Doston aka choynay desa, ikkalamiz ham choynay chizamiz. Ko'zni ochmasdan faqat.
kelishdiga. Kim chiroyli ochdi? Yana bitta predmet etsam, yonidan yana chizib ketaverasiz. Tushundingizmi? Qani kim kimniki chiroyli chiqadi? Marhamat. Yana ikkinchi ko'zoynak berishim sizga. Bizaga marker berasizmi? Marker? Ha, mana marhamat. Xo'sh, mana sizga qizili, sizga ko'ki. Tushunarli. 1-2-3 deng boshlaymiz. Xo'p. 1-2-3. Telefon tizinglar. Telefon. Marsakar bo'ldingiz-a? Mhm. Xo'p. Sabzi chizing. Xo'p. Xo'p, kir mashina chizing. Aslaga onsor robosin deyapman-da. Kir mashina qaysi kompaniyanikini? Xohlaganingiz. Shunaqa bo'lsa kerak. Ya, ya, zo'r. Qo'y. Quyonni rasmini chizing. To'g'ri. Ketaylikmi? Yo'q, quyonni surmang. Quyonni chizing. O'h. Bo'sh joy qayerda bor? Ana o'sha yerda qo'lingiz qo'ygan joyingizda bor. Asadbek ham o'ynayapsizmi? Ha, o'ynayaptilar. Xo'p, nechta predmet bo'ldi? 1, 2, 3, 4 ta bo'pti. Yana bitta narsa. Xo'sh. Xo'p. Mashina chizing. Kiribadiganmi? Yo'q, haqiqiy avtomobil. Menga qaraysiz, orzuingizdagi narsani aytyapsizmi? Qani? Avtomobil. Ha, mana shu yerda bor. Bemalol chizib olaman. Mana shu joy bo'lsa kerak, shu yerda. Bor, bor, bor. A. Yo, yo, chizib o'ring, chizib o'ring. Mana. Bo'ldi. Bo'ldi. Qani endi ko'ringlarchi o'zingizni. Nima? Xo'sh, demak bitta-bitta sizlarni ko'zoynagim bering, men o'zimga ko'rib olay birinchi. Mana, yaxshilab ko'rib oling. Qani Asadbek tushuntirib beringchi, nima deysiz? Asadbek qani nimalar chizdingiz, o'zingiz tushuntirib beringchi, mana bunda turing. Qani bunda kelib. Men buni quyon chizmoqchi edim, bilmayman, kashamalashib o'tib ketdi. Xo'p. Mana bu sabzi. Sabzini bunda qilib qo'yamiz demak. Sabzi Mars ko'chyaptimi? Bunday qilsangiz qarang, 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 qarang. Sabzini bunda. Sabzimi, raketami bu? Raketa bo'ldi mana, ko'rdingizmi? Xo'p, bu nima? Telefon. Nimaga bu nima bu? Bu anu nima edi? Prilojeniyalarni chizmoqchi edim, bunaqa bo'lib ketdi. Telefonni umuman knopkalari yo'q ekan dedi. Yo, yo, Doston aka, bu telefon, bu telefon. Mana u shilliq qurt internet tezligiga ishora. Ha, tushunarli. Xo'p, bu nima? Kirmoch. Kirmoshiyani og'zi yonida bo'lar ekan-da, demak. Yo, ochiq kirmosh. Xo'p, bu nima? Bu nima? Kirlar taxlab qo'yilgan. Bu mashina. Ha, bu mashina. Ha, mashinani eshiklari demak, bu yoqqa chizmoqchi bo'lasiz. Tushunarli. Endi chetga o'tib turasiz. Mirsakarbek, qani o'zingiz tushuntiringchi. Xo'sh, bu yerda men hozir aytadigan bo'lsam, mana bu. Bu quyon. Quyon, lekin yomon emas. Yo'q, faqat quloqida ko'zi bor. Bu telefoningizni haligi iPhone chizmoqchi bo'lgansiz, menimcha bu dumalog'i tegida bo'lish kerak. Yo'q, bu zaryadka qiladigan joy. Bunda nimasi yo'q, knopkasi yo'q edi. Knopkasi yo'q, shuna yangi chiqqan telefon. Bu sabzi. Yomon emas. Ko'proq to'ng'ichga o'xshab qoldi, lekin mayli. Mayli. Agar bundoq sursangiz, joy-joyiga tushadi, ko'rdingizmi? Ha, ha. 3D qilib chizgansiz. 3D qilib chizdim. Yonidan qarasam. Mana bunday qarasangiz. Bu kir mashina, mashinaga ortib qo'yilgan. Kir mashina, ha, mashinaga olib kelyapti. Yangi kir mashina sotib olibsiz, demak. Yangi kir mashina sotib oldik hozir. Yangi kir mashina mana uyga qarab kelyapti, mana ko'rdingizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. O'rmondan o'tib. Ikkala o'ylaniki ham juda ham zo'r. Endi nima deymiz? G'alaba do'stlik g'alaba qozondi. Yo'q, do'stlik g'alaba qozondi emas. Chunki qarang, menda telefon bor, mana prilojeniyalari yo'q. Mana sabzi bor, lekin mana bu raketaga o'xshab portlab turibdi, ko'rdingizmi? Tepaga qarab uchmayapti. Tepaga qarab uchmayapti maniki. Demak, turgan gapga Asadbek g'olib bo'lgan hozir. Asadbek, sizni tabriklaymiz. Kim chiroyli chizdi sahifamizda, siz g'olib bo'ldingiz bugun. Rahmat sizga. Demak, aziz tele tomoshabinlar, MTV Show dasturining bugungi mehmoni ajoyib iste'dodli Asadbek Ayubjanov bo'ldilar. Sizga katta rahmat tashrifingiz uchun finalda omad tilab qolamiz. Rahmat. Yana final bosqichlaridan keyin sizni MTV Show'larga yana chaqiramiz. Hozircha esa xayr. Rahmat. Salomat bo'ling.
Aziz teletomoshabinlar, boyagi bundan oldingi suhbatimizdan keyin musiqaga qiziqishingiz ortgan bo'lsa, 27-sentyabr kuni Toshkent shahrida O'zbekiston davlat konservatoriyasi katta zalida O'zbekiston solistlari kamera orkestri yangi mavsum ochilishi bo'lib o'tadi. Barchangizni taklif etamiz. Hozir bu haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun esa navbatdagi mehmonlarimizni studiyamizga taklif etamiz. Demak, orkestr badiiy rahbari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Anvar Raimjanov hamda Nihol mukofoti sovrindori Sardor Ibragimov. Marhamat, kutib oling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ana. Rahmat. Uzatvorsiz bulaga. Avvalambor xush kelibsiz deymiz dasturimizga. Rahmat. Chunki konsert oldi, har bir daqiqa baribir hisob-kitobda bo'lsa kerak. Konsert tayyorgarlik jarayoni 27-sentyabrgacha ham ozginagina vaqt qoldi. Juda ham kam vaqt qoldi. Juda ham kam vaqt qoldi. Yangi mavsum ochilish konserti deyshti. Agar ochilish konserti konservatoriyada bo'ladigan bo'lsa, mavsum davomidagi konsertlar ham bo'lib turish kerak ekan degan bilishimiz bo'yicha. U konsertlarni qayerda kuzatsak bo'ladi? Qayerga borsak bo'ladi tinglash uchun? Ну, я хочу сказать, кроме 27 сентября, у нас концерты проходят обычно ещё в музыкальных школах. Ага. Там особая тематика. Там, допустим, в этот раз, что такое серенада, допустим. Вот на эту тему мы будем проводить во многих музыкальных школах нашей республики. Mm-hmm. Дело в том, что у нас расписание на такие большие академические концерты, которые проходят в консерватории, они всегда они есть. Mm-hmm. Афиши за неделю висят в консерватории. Вот. А те, которые концерты, которые проходят в музыкальных школах, ну, это, естественно, это администрация договаривается, и мы через администрацию мы приезжаем в любую музыкальную школу нашей республики. А, распространять информацию да. Возлагается на школу, да? Ну, естественно. Понятно. Естественно, а что да. Зрители ожидают непосредственно на открытии сезона? Так, я хотел бы прежде всего сказать, это 31-е открытие концертного сезона. Вот. И, естественно, дань нашего концерта мы даем классической музыке, композиторам венской классики. Это прежде всего Гайден, это Моцарт и Бетховен. Вот. Из артистов кто будет принимать участие? Ну, во-первых, если можно, я расскажу про наш оркестр. Оркестр наш состоит из молодых музыкантов и зрелых музыкантов. В основном эти ребята все лауреаты международных конкурсов. Угу. Прежде всего, почему называется наш оркестр «Солисты Узбекистана»? Потому что... Каждый... Вы опережаете мои вопросы, конечно, да. Вот, потому что каждый музыкант, он лауреат конкурса, занимает особое место в оркестре. Он может выступить как солист. Каждый музыкант у меня должен выступить с оркестром. Поэтому и называется оркестр солистов Узбекистана. В частности, вот Сардор Ибрагимов сидит рядом, мой ученик. Вот, прекрасный виолончелист. Вот. Кстати, 27 числа прошу всех посетить наш концерт, открытие нашего концертного сезона. Он будет солировать концертом Гайдена для виолончели с оркестром. Албатта, харакат қиламиз 27 сентябр куни. Барчамиз консерватория катта залига ҳаммамиз сиғмаслигимиз ҳам мумкин. Шунинг учун сўрайман, бошқа пайтлар яна қаерда кўрсак бўлади концертларни деб. Siz demak violonchelda chalasiz. Violonchel instrumentida chalaman. Necha yoshsiz sir bo'lmasa? 20 ga to'ldim. 20 ga to'ldingiz. Bu yil 20 ga to'ldim. Nihol mukofoti sovrindori. Nihol mukofoti sovrindori. Nihol mukofoti nechinchi yilda olgansiz? Bu yil mana shu yil. Shu yil Nihol mukofotini oldim. Shu yil Nihol mukofotini oldim. Nima yo'nalish bo'yicha aynan? Violonchel yo'nalishi bo'yicha, klassika yo'nalishi bo'yicha.
Unga ham bosqichma-bosqich keldingizmi o'sha anaqa? Shu birinchi mana shahar bosqichi, undan keyin respublika bosqichi, keyin mana Xudoga shukr mana Nihol mukofotining sovrindori bo'ldim. Shu ustozimning orqalaridan. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Yutuqlaringizdan juda ham katta yutuqlarga erishib yurish nasib etsin. Xudo xolasa. Orkestrga qanaqa qo'shilib qolgansiz? Qanaqa kelib qolgansiz orkestrga? Tanlov bo'lganmi qanaqadir yoki? Birinchi bo'lib shu Anvar Remshanov mani birinchi ustozim bo'ladi. Shu instrumentni qo'limga tutqizib, yoshligimdan shu katta qilgan instrument bilan katta qilganlar va shu orkestrga mani tayinlab borganlar, shu yoshim yetilgunicha. Shundan keyin orkestrantlarni oldiga olib borib, mana shu proslushiniyada chaldirib, undan keyin shu orkestrga qabul qilganlar. Demak, boshidan sizni ataylab orkestr uchun tayyorlaganlar. Nafaqat orkestr uchun, faqat bu aytib o'tganlardek, bu solisti O'zbekiston orkestri nomi. Mani как солист ham и как orkestrant ham tayyorlab borganlar. Aytmoqchi bo'lganim, siz bu orkestrda bo'lishingiz boshidan hal qilingan edi. Boshidan hal qilingan. Shu orkestrda bo'lasiz. Anvar aka, вот теперь мне ещё интереснее становится, как человеку извне попасть в ваш оркестр, если он хочет, если у него есть жгучее желание. Без образования, без музыкального образования он никак не может попасть. Сардорбек, виолончель, узис блян, а? Да, узис блян. Как вы смотрите на то, чтобы он сыграл нам сейчас в конце передачи, чтобы зрители остались с хорошим таким отношением и с желанием посетить вас, ваш концерт? Манам айнан шуны айтмақчы боп тұрудым, Миршакер, агар виолончель яныңызда болса, бір маза қылып ештердік, хақиқаттан. Aziz teletomoshabinlar, shu o'rinda MTV Show dasturining navbatdagi soni o'z yakuniga yetish arafasida turibdi. Dasturimizga esa Sardorbek Ibrohimov ijrosidagi ajoyib bir tarona yakun yasaydi. 27-sentyabr konservatoriya katta zalida esingizdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'ling. Xayr, salomat bo'ling. Demak, hozir chiqasizda kali terasi Thank you.